Xabaringiz bor, 2021 yilning yanvardan boshlab ko'p martalik transport kartalari joriy etildi. Albatta, mazkur kartalarning bir qator qulayliklari mavjud. Masalan, yo'qotib qo'yilgan kartani bloklash va yangi kartaga bloklangan kartadan pul o'tkazish mumkin. Bundan tashqari, o'quvchi, talaba, pensionerlar uchun ham maxsus qizil, sariq, yashil rangdagi transport kartalari ham joriy etilmoqda. İmtiyozli kartalar 3 yil muddatga beriladi. Mazkur kartalarni Toshkent shahridagi 70 ta oylik yo'l chiptalari va transport kartalarini sotish shoxobchalaridan xarid qilishingiz mumkin. Masalan, nafaqa turidagi 10 ming so'mdan boshlab 60 ming so'mgacha belgilangan, ya'ni 5 kunlik, 10 kunlik, 15 kunlik, 20 kunlik, 30 kunlik. Nafaqa metro bo'lsa 14 ming so'mdan 83 ming so'mgacha qilib belgilangan, ya'ni o'sha metroda ham harakatlanish imkoniyatiga ega bo'ladi shu turdagi yo'lovchilarimiz. Endi noqulay hozir 1-yanvardan sotuvga chiqadigan imtiyozli kartalarimizda yo'lovchilarga noqulaylik tug'dirmaslik maqsadida 1-oyda avtomatik tarzda 30 kunlik tariflar yoqib yuboriladi, ya'ni sotib olishlar kerak bo'ladi. Keyingi oy fevral oyidan boshlab yo'lovchilarimiz o'zlari xohlagan kunlik tariflarini sotib olishlari imkoniyati mavjud bo'ladi. Buni qanday to'ldirish mumkin? Ushbu tariflarni o'sha maxsus kartani olganlardan so'ng mobil ilovalar, ATT mobil ilovasi bor. Ushbu mobil ilovaga kartaning raqamini kirgizgan holda o'sha ro'yxatdan o'tib, keyingi oyda qaysi kunni tarifini olmoqchi bo'lsalar, o'sha kunni summasiga to'lab sotib olishlar, onlayn tarzda tarifni xarid qilishlar mumkin bo'ladi. Yoki-da o'sha oylik yo'l shahardagi 70 ta oylik yo'l chiptalari sotish shoxobchasiga borgan holda kartani taqdim etib, ularda maxsus validator orqali ushbu tariflarni yoqtirish imkoniyati mavjud bo'ladi. Ijtimoiy nafaqa, talaba, o'quvchi turidagi elektron yo'l chiptalariga ega bo'lish uchun esa shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatlar talab qilinadi. Ya'ni bu ijtimoiy transport kartasiga o'sha yo'lovchining pasport nusxasi hamda nafaqa haqidagi guvohnoma kerak bo'ladi. Talabaning ham xuddi shunday pasport nusxasi hamda o'quv oliygohdan taqdim etilgan guvohnoma. O'quvchining transport kartasiga esa ota-onasi talab etiladi, ya'ni ota-onasi orqali qabul qilishlari kerak bo'ladi yoki-da tug'ilganlik haqida guvohnomasi ham o'tadi. Bunda yo'lovchilarimiz o'sha hujjatlarni taqdim etganda maxsus ariza bo'ladi. O'sha arizani to'ldirgan holda o'sha yo'riqnoma bilan tanishib chiqqan holda ushbu ma'lumotlarni to'ldirib imzo qo'yganlardan so'ng maxsus o'sha konvertga solinib ushbu kartalar taqdim etiladi. Ya'ni bepul. Bunda faqatgina yo'lovchilarimiz o'sha tariflarni o'zlaridan tarif kunlik tarifdan kelib chiqqan holda to'lov qilishlari kerak bo'ladi. Yanvar oyidan transportlardagi chiptachilar ham yangi nazoratchi lavozimiga o'tkaziladi. Endilikda ularga maxsus qurilmalar orqali karta va guvohnomalarni tekshirish vazifalari ham yuklatiladi.